Bismillah deb o'rnimdan turaman. Shu bugun kunim yaxshi o'tsin. Hammasini tan joni sog' bo'lsin. Ballarim katta o'qimishli, ishli bo'lsin deyman. Xo'jayinimni insofini bersin, topkani barakasini bersin deyman. Qaynatamni tan joni sog' bo'lsin, bizaga soyabon bo'lib o'tiraversin deyman uyda. Suv sepib, havlan sipirib. Bir odamni bahridil ochiladigan darajada bo'ladi hamma yoq. Sipirgazdagiga. Suvlar sepib sipirsiz. Qishlog'imiz tog'i qo'ynida. Biz hovlida qaynatamni qo'lda turamiz. Hammamiz bitta uyda yashaymiz. 7 jon yashaymiz hammamiz, ballarim, xo'jayin, qaynatalarim bilan. Hammamiz yaxshi. Muslim va Zilola Parkent rayonini Soqoq qishlog'ida tug'ilganman. Mana uchta farzandim bor, ikki o'g'il, bir qiz. Uchovi ham o'quvchi, maktabda o'qiydilar. Biri 10-da o'qiydi, biri 8-inchi sinf, biri 5-inchi sinf. Qizim 5-inchi sinfda o'qiydi. Qizim kelajakda yurtga xizmat qiladigan, mana ballarga yaxshi tarbiya beradigan bir o'qituvchi bo'lsa deb xohlayman, lekin o'zini ham qiziqishi bor, o'qituvchi bo'laman deydi. Xohlayman, men ham ballarim shu yurtimga xizmat qiladigan katta o'qimishli, ishli bo'lsa, men ham faxrlansam ballarimdan deyman. Yaxshi o'qiydi, endi kim biladi, hayot ko'rsatadi, o'qisin. O'g'illarim, qizim ham yaxshi o'qiydi ular ham. Ular ham o'zimga o'xshab matematika, fizikalarni yaxshi ko'radi. Qattiq matematikaga qiziqadi katta o'g'lim. Men o'zim maktabda eng a'lochi bo'lganman maktabda. Yaxshi o'qir edim. Pedrostga topshirganman mana. Topshirdim, bo'lmadi-da. O'zimni dodam qizani erga berish kerak deb bergan. Vaqtimni ham turmushga qo'yganman keyin. Turmushga chiqqan. Lekin kelin bo'lganidan keyin aytgan bilan o'qigan, o'qimagan, sina o'qib, messestra bo'lib o'qigan, bizga qaraysan, o'zimizga ish qilib, chetdan odam chaqirmaymiz, ukolimizni qilib, dorimizni berasan, o'zimizga qaraysan degan, ketma-ket farzandlar bo'lgani uchun o'qimagan bo'lmas. Qaynatamdan roziman, yaxshi. O'zini balasiday, o'zini qiziday ko'radi. Ularni ham xizmatini qilib, aytganini qilib, oldiga issiq non, issiq oshini qo'yib, 18 yildan beri hali hech yomon gap eshitmaganman qaynatamdan. O'zim shunaqa deb o'ylayman, mana ballarni tarbiyasi ham boshqacharoq bo'ladi, oqibatli bo'ladi. Kattalarga hurmati boshqa bo'ladi. Keyin qaynata uyi kalita uyda o'tiradi. Biz ishga ketsa, nima qilib uyi kalita o'tiradi hammasi ballarga qarab. Ular bo'lmasa o'zim boshqacha bo'lib qolaman. Uyda hech narsa yo'qday bo'lib. O'zimiz ham shunaqa bo'lamiz deyman. Saldan kelgan qarimiz, bizni ham kelinlarimiz hurmat qilsin deymiz. O'zimizni ota-onamizday. Xo'jayinim ota-onasi. Ularni izzat hurmat qilsak, erta bizga ham qariganimizda bizni ham kelinlar shunaqa qaraydi deyman. Yo'q, baribir ham yaxshida, qaynata borligi yaxshi. Har kuni ikki mahal ovqat bor, har kuni.
Tez-tez xamir ovqat qilib beraman bularga. Yupqani ko'proq qilamiz lekin. Havas bilan, mehr bilan ovqat qilib, shirin ovqatlar qilib. Ballaga. O'zim uchun qaynatam bor. Mehr bilan qilsaz, joy-joyiga qo'yib, ovqat ham shirin bo'ladi. Ichgan odam duo qiladi. Erkaklar top keladi o'sha ovqat produktasini top keladi. Ayol ovqat qiladi, tanmaydi. Qancha ish qilsam, kuchga kirib, bahri dilim ochilib qilaveraman. Nima ish qilganda o'zimizni shu oshnonimizni shu o'zimizga kerakli ishlarda hammasi hech charchaydigan yer yo'q. Xamir qorishimdan oldim, barakasini bersin deyman. El yurt tinch bo'lsin deyman. Tinchligidan mana oppoqni unni xamir qilib qorib o'tiraman deyman. O'zi ko'z tegmasin yurtimizga, tinch yurtimizga, O'zbekistonimizga deyman. Shu ballalarni mana non bilan naqib ta'minlayotganimdan o'zim faxrlanaman mana. Kimlardir qilolmaydi, kimlardir quvvati mana o'zim quvvatganimdan o'zim faxrlanaman ballaga vaqtida nonini, ovqatini qilib yetkazib berayotganimdan. Haftada 2 marta, 3 marta non yopaman. 10 ta 15 ta non bo'ladi. Shu bir haftada 2 marta, 3 marta qilsam yetadi bir haftaga. Tushdi. Ay, yong'oqli non ham qilaman, yog'li non ham qilaman. Yog'li nonni ichiga yog' solib, patir qilib qilishadi aslida. Yong'oq, mana yong'oq pishgandan keyin yong'oqli non juda ko'p bo'ladi soqoda. Hamma qiladi. Shu qaynatam oldiga boraman. Issiq non yeyla mana deyman, duo qilinglar deyman. Yog'li non qilib beraman qaynatam oldiga qo'yib, duosini olaman. Ol, uchani, xo'jayinim shu dehqon. Dehqonchilik bilan ko'ramiz. Uzum, olma, shu meva chevalar bilan shug'ullanamiz. Zada ko'proq shu dehqonchilik bilan, mevachilik, uzumchilik bilan shug'ullanadi ko'proq shu. Qishloq hayoti shu. Soqoda shu ishxonalar yo'qda, kam. Faqat shu maktab, balnitsa. Yo'q bo'lsa. Pul ko'p bo'lsa qani shunaqa ishxonalarni banisalarni kengaytirsa, yotadigan joylar qilinsa ko'proq odamlar jalb qilinarmidi? O'qiganlar ko'prog'i ishsiz o'qib kelganlar ham ish bilan shug'ullanardi ko'proq. Ayollar ko'pi bizda ishsiz. Ko'proq uy bekasi. Ayollarga ish yo'q. Qanaqadir bir ishxonalar qilib, o'sha ayollarning ishlarini ta'minlasak, ta'minlasaydirdim, ta'minlardi agar pul ko'p bo'lsa korxonalar qurdirib. Tiku sexlarimi, tikuvchi qizlar juda ko'p. Shirinliklar chiqazadigan sexlarmi? Shunaqalar bo'lsa ko'proq ayollar ish qilib, o'ziga kerakli pulni ishlarmidi, ham balalar bilan ora bo'lib, ham o'zlariga kerakli nimalarni olardi. Nimalar bilan korxonalar bilan biznes qilib ish bilan ta'minlanardi. Hmm.
shunda ham baribir erkak kishini topgani yaxshida baribir ularniki barakali bo'ladi. Bizda qishloq sharoitida ayollar ko'chada yurib unaqa bir top kelmaydi. Erkaklar asnoni. Mollaga qaraman, balla ham yordam beradi. Xo'jayin yordam beradi. U top keladilar. Xohlardim. Ko'p bo'lsa qarab, sog'ib odamlarni naqasini chiqish, hojatini chiqish xohlayman, sut bilan, qatiq bilan ta'minlash xohlardim. Ko'p bo'lsa, katta anaqa bo'lsa, yaylovlar, boshqalar, sigirlarni anaqa qilib ko'paytirib, buzoqchalarni chiqozib, davlatga go'sht, sut, qatiq bilan ta'minlash xohlardim. O'zim yaxshi ko'raman. Men o'zim mana shu kengliyni yaxshi ko'raman. Keng tabiat qo'ynini yaxshi ko'raman. To'r burchak yerda yashamasam kerak deyman o'zimcha. Orzu qilganman, baribir tura olmasam kerak deyman. Shaharda tura olmasam kerak. Baxt deb shuni aytsa kerak, mana qaynaqaynatam bor, xo'jayinim toparman, tutarman. 3ta farzandim bor bir-biridan shirin. Shu ballarim o'qimishli, ishli bo'lib yurtga xizmat qilsa, men baxtliman. Shu birinchi o'rinda tirikligimizda mana oyoq qo'limiz sog' bo'lib mana o'z qo'limiz bilan hamma narsani yaratib mana qaynaqaynatamizni xizmatini qilib mana xo'jayinimizni xizmatini qilib o'tirganimda mana 3ta farzandimning o'zi baxt. Mandan yaxshi, mandanda yaxshi hayotni ko'rishni xohlayman farzandlarimni. Men erishmagan yutuqlarga ular erishsin. Har doim duo qilaman.